Так, 15 dekabr 2025 yil. Hurmatli kuzatuvchilar, так, Asr mebellarına keldik. Tunugun ham reklama etdik, hozir ham чёткий mebellarni olib kelgan, o'ta arzon bahoda qo'ygan. Birinchi mana eltdagi mebellarni ko'rsatib o't. Mebelimiz bular 5 million bo'lgan. 4 millionga hech qanday foizsiz, hech qanday oldindan to'lovsiz 3 oyga beriladi. Oljaq oyingiz pul to'laymiz, keyingi oydan 3 oyga bo'lib 4 million so'mdan bo'lib berasiz. Taxminan 1 million 300 dan tushadi shunda. Eldidagi hamma mebellar shu bahodan 4 million so'm 3 oyga foizsiz berasiz. Nol summa, faqat pasport olib kelsangiz bo'ldi. Pasport bilan kelasiz, mebel sizniki. Birinchi oy to'laymiz, qolgani oldingi 3 oyda bo'lib-bo'lib pul berasiz. Mana mebellarimiz так o'ta bejirim, o'ta zo'r sifatlari, lekin gap yo'q. Har mebelimizda 3 dona mana o'tiradigan kreslo, сиденье, qandaydir vaj. И hammasidan ustal qo'shimcha bonus beriladi. Bu mebelimiz masalan mana 1, 2, 3, 4 bo'kali mebel. Так, bu 4,5 million so'm, 1 so'm pulsiz kelasiz, pasport bilan kelasiz. Oldingi olgan oyingiz pul to'lamaysiz, qolganini 3 oyga foizsiz bo'lib-bo'lib berasiz. 1,5 milliondan 3 oy masalan. И yana plyus yog'i bor, 4,5 million pul bo'lsa, agar yana oyini ko'proq desangiz, 4,5 millionning 2 million 200 yil oldindan berasiz. Qolgan 2 million 200 yilni masalan bir 10 oyga bo'lib beradi. Oyina masalan 300 mingdan 400 mingdan tushadi. Kelasiz, любой mebelingizni qilib beradi. Mebelni ko'rib o'ting, 4,5 million so'm, 4 bo'ka mana. Bularning hammasining 4 bo'kalida 2 dona сиденье bo'ladi bunda o'tiradigan. Kursi и bir dona ustal. Hammasini ustal plus сиденье, ustal подарка. Mana mebelimiz 5 bo'kali mana 1, 2, 3, 4, 5 mebeli. Bu yerda bu 6 metr dedi. Так, bu так 6,5 million so'm bahasi buning. Так, 6,5 million pul bo'lsa, buni ham hech qanday foizsiz, oldindan nol pulsiz kelasiz. 3 oyga shundaycha bo'lib berasiz. И plus yana 3 million 250 berasiz. Qolgan 3 million 250 ni oyina 1 yilga bo'lib bersangiz ham bo'ladi. Shu 3 million 250 ni biri yetib 300 ming 400 ming tushadi oyina. Ishqilib ichkarida mebellar ko'p. Buni кухонный mebel bor. 2 million 400 ming so'm 800 mingdan 3 oyga. Buni ham agar oldindan 1 million 200 bersangiz, qolgan 1 million 200 ni 1 yilga bersangiz bo'ladi. Oyina 100 mingdan tushadi. Bu yerda спальный komplektlarimiz bor. Спальный komplekt ham 12 million so'm. Oldindan 6 million bersangiz, 6 millionni 1 yilga foizsiz. Agar buni ham 3 oyga olsangiz bo'ladi. Oldindan 1 so'm to'laysiz, pasport bilan kelasiz. 12 millionni 3 oyga bo'lib berasiz. 4-oy 4 oy ketadi. Shunda birinchi oy to'laymiz, qolgan 3 oyni. Bu vajimiz bilan 5 million 555 ming so'm. Bu ham hech qanday foizsiz 3 oyga beriladi. Agar xohlasangiz yarim pulni to'lab, qolgani 1 yilga.